Signale. Aa, signal. Vay. Hatta kitabımı hayran kalırsın cevabıydan. Aittim ki bunu alın. Açık hakikatlerden. Bilesi ki şaşken kızına bu işine. Şimdi karayın. Eğer de ben sağlam basam, bana farzan darımam, bana turmuş otağımam, hamamız bir gelikte baktığı bulamız. Çünkü bu o şey üçüncü punktu için kirpi dediğin pat punktlar. Bilesler mi? Tabiatta bir korkunçili bir mahluk vardı. Tabiatta yoktu şey etken. Bunun namı adam. 3 milyonta kul var. Güvahnemiz var size. Ha, güvahnemem var, günahnemem var, hamısı var. Gittik, paraşütte gireyimiz. 50 metre taşısın. Yok, tam denmez. Fakat yine 5 kilometreli tepeliden kalır. Yarım kilo. Yarım kilo. Kaçan bilim yengel bo'lgan? Çıkış kıyım bo'lgan, men manikini olayım deyiniz. O'shanda bitta sizi bu yüzü ko'rib. Tepada havo. Bu işlerin daraxtga ko'p zarar. Azınrağı kılıp çıktınız mı? Xo'sh, qadrli yurtdoshlar, ana endi navbatdagi mehmonimizni lütfen taklif qilsam ham bo'ladi. Maxsus mehmon hozir. Hozir ungacha esa menda hozir. Xo'sh, nima bor ekan? Hozir savol bor menda. Sizda savol hech ham tugamaydi. Mana shuni oling siz. Ha. Mana shuni oling. Xo'p. Endichi? Mana shu savolga bugungi mehmonimiz javob beradilar. Amerika'ya qanday borsam bo'ladi? Bilasizmi qanday borsam bo'ladi? Amerika'ya samolyotga bilet sotib olib, puling bo'lsa borsang bo'ladi. Yaqin javob, yaqin javob. Hozir buni o'zlaridan eshitamiz. Tanish bilish qilsa ham bo'ladi. Yo, bilmadim edi. Bilmadim. Hozir o'zlaridan bilib olamiz. Amerika'ya qanday borsa bo'ladi? Qadrli yurtdoshlar, yaxshi kun dasturining maxsus mehmoni. Xo'p, barmoqlarim yetmasa kerak, huzurlarini sanasam. Huquqshunos, aktyor, boshlovchi, jurnalist, o'qituvchi, advokat. Advokat, aktyor, xo'p, tarjimon. Tarjimon. Yozuvchi Otabek Mahkamov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Umarjon, Dilshodxonsiz. Qanday sizlar? Yaxshi turgan daqiqalar yetib keldi. Ko'rib turganlar juda yaxshi. Yaxshi, o'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat, rahmat. Nima men menga hamisha beradigan savolni sizlar tomoshabinlarga beryapsizlar. Nimaga meni qiynashyapti? Mana shu savol bilan endi sizlar tomoshabinlarni qiynamoqchimisizlar. Buraqa savollar bermanglar. Hozir bu savolni sizdan javobini olamiz. Marhamat Otabek. Keldik sizga. Maxsus biz uchun Amerikadan kelib, butun O'zbekiston televideniyasini aylanib chiqdingiz. Bir yil avval kelish bo'lgandi, kelekin. Ha, endi Umarjonni va Dilshodxonni hurmatlari cheksiz. Katta rahmat. Mana bir choy desiyorib bo'ling. Va shuning uchun ham o'sha va'daga, demak, vafo keldik. Rostdan to'g'risini aytsam, siz kelishingizni eshitganmiz, shunaqa tayyorlandim. Instagram sahifalaringizga kirib tomosha qildim. Xo'sh, qayerlarga boribdilar, qayerlardan kelibdilar? Intervyularingizni ko'rib chiqdim. Yoqdimi? Albatta. Zor, siz zor. Savollarga, noodatiy savollarga noodatiy javob qaytarasiz. Juda ham ko'p kitoblar o'qigansiz va shu kitoblardan misollar keltirib javob qaytarasiz. Shuning uchun teng kela olarkanman, teng kela olmayman. Qanday savol bersam ekan deb rosa qiynaldim, to'g'risi. Yo'q, qiynalmaysizman. Dilshodxon, buni sir juda ham oson. Birato o'sha kitob o'qiyotgan paytingizda uni shunchalik o'qimasdan o'sha kitobdan maxsus bir temir daftar sotib olasiz va o'ziga yoqqan qiziqarli fikrlarni yozib olasiz alohida va kun davomida mana shu fikrlarni minimum 5ta odamga aytib o'tishingiz kerak. Bu odam sizni xohlaydimi eshitishi, xohlamaydimi bu uning muammosi. Umuman hech kim eshitmayotgan bo'lsa, unda men qilgan narsani qiling. Ya'ni o'zingizni o'zingiz qaytarib yurasiz? Yo'q, bu xato. Eng katta xato. Yo'q. Ha, mana uyimda, demak, oilamdan tashqari yana 2ta qadrdonim bor. Xo'sh. Birinchisi bu Alaskadan kelgan husky kuchugi. Uni ismi Winston. Birga yashaydi? Ha, albatta, u ham oila a'zosi. Demak, nimaga Winston? Chunki Buyuk Britaniyaning birinchi Buyuk Britaniyaning bosh vaziri, demak, Winston Churchillga bag'ishlab qo'yganman va mushugim bor. Demak, ismi Margaret. U ham kimga atab qo'ygansiz? U ham Margaret Thatcher. Aniq yozuvchi u. U ham yozuvchi, lekin avvalambor u Buyuk Britaniyaning birinchi ayol bosh vaziri va juda ham ko'p kitoblar yozgan. Endi Amerikada 2ta ism qo'yiladi. Amerikancha ism qo'yiladi va kelib chiqishini esdan chiqarmasligi uchun demak o'sha 2ta ism qo'yiladi. Mana shunda. Masalan, mana farzandlarimda misol uchun ham Hasan bo'lsa, bu agarda o'sha o'zbekchasi bo'lsa, demak inglizcha ismi Edgar. Demak ikkalasi ham pasportda bo'lishi kerak. Hayvonlarda ham xuddi shu. Shuning uchun Margaretni o'zbekcha ismi
Mashhurda. Mashhurda. Yo da Margaret chaqiras. Yo da Margaret chaqiras. O'zbekistonga kelganda Mashhurda bu yoqqa keldi. Ovqat bilan qo'shib ichib olmasangiz. Yo yo yo, xudo xolasi. Dale Carnegie aytgandek, savol berish ham bu san'at, to'g'rimi? Hozir mana shu savollarni bermasdan avval Otabek bilan birgalikda bir psixologik test o'tkazib olsak, maylimi? Hozir ekranlarda mana shu ekranlar qanday bo'lar ekan, ha? Yo, yaxshi bo'ladi. Rostlari bo'ladi-da. Haqiqiy bo'ladi. Xo'p. 3ta oila. Savol shundan iboratki, mana shu 3ta oiladan qaysi biri haqiqiy emas? Buni albatta tomoshabinlarimiz ham topsalar bo'ladi. Otabek, sizdan boshlasak. Mana shu bormi bu? Rasmni yana bitta qo'ysak, iloji bormi? Haqiqiy emas. Bu suratni. Boyagi suratni yana bir. Boyagi suratni kutib qolamiz, kutib qolamiz, kutib qolamiz. Ana. O'rtadagisi? Mana shu o'rtadagisi. Aha. Menga 3-chisi ko'proq. 3-chisi o'ng tomondan, 3-chisi chap tomondan, Umarjon. Tak, o'ng tomondan. Üçüncüsü iken sizgeçe Dilşad'ı? Orta. Orta deyisi. Demek hazır cevaplarını bilip olamız ve uzunuz hakkımızda yine de kopurak malumatı ilgi olamız. Merhamet. Kançalı akıllı. Ümit kılımın açık hakikatler imaz. Merhamet. Hazır bir avukalı kurup olamız. Demek. Agar javobingiz birinchisi bo'lsa, siz oilaparvar inson emassiz. Siz o'z do'stlaringizni oilangiz kabi qabul qilasiz va ularga baxtli bo'lishida yordam berasiz. Doimo ularning hayotiga yaxshilik olib kirishga harakat qilasiz. Onangiz kabi yordamga muhtoj insonlarga vaqt ajratishni xush ko'rasiz. Unutmang, siz xohlagan vaqtingizda o'z oilangizni istagan shaklingizda yarata olasiz. Bunga shunchaki ishoning. Agar siz ikkinchi oilani haqiqiy emas deb hisoblasangiz, demak siz juda oilaparvarsiz. Siz uchun hech narsa oilangiz kabi muhim emas. Siz ishonch va sadoqatga asoslangan juda uzoq muddatli munosabatlarga ishonasiz. Siz uchun oilangiz ehtiyojlari birinchi o'rinda turadi. Garchi bu sizga ziyon keltirsa ham. Tabriklaymiz. Siz nafaqat to'g'ri javobni belgiladingiz, balki oilaparvar inson ekanligingizni ham o'zingiz uchun isbotladingiz. Javobingiz 3-chi oila bo'lsa, siz notinch oilada ulg'aygansiz. Bolalikdagi qiyinchiliklar oqibatida odamlarga ishonchingiz ancha so'ngan. Sizni ko'pincha xavotir hissa qurshab oladi. Boshqa insonlar bilan muloqot qilishingiz oson kechmaydi. Siz doim kelajak haqida o'ylaysiz va o'tmishingizni tahlil qilib borasiz. Ana shunaqa gaplar. Qalay, to'g'ri javob topmam? Men ham. Men o'tgan safar o'zi to'g'ri javob topdim, nimagadir bugun ertalab fikrim o'zgarib qoldi, 3-chisini tanlab oldim. Aytdim-ku buni oldin, achchiq haqiqatlar deb. Achchiq haqiqat, mayli hech qisi yo'q. Ba'zi gapingizga tomoshabinlar ishonmaydi, men boya shunisini tanladim. Siz ishonishmaydi. Yo, o'zi odatda men har doim videoni ko'rib olgandan keyin tanlardim qaysi biri yaxshi chiqsa. Bu safar sal oxirroq tanlab qo'yibman. Bilasiz-ku shoshgan qizim bo'lishini, Umarjon. Yo, endi bo'lmaydi, shoshirmaslik kerak-da. Ha, Otabekaga qarang, sizga yana bitta savolim bor. Ko'rsatuv ko'rganimda, sizning intervyuingizni ko'rganimda, baxtlimisiz deb sizga savol berishgandi. Siz esa baxt men uchun 3ta narsadan iborat degansiz. Lekin baxtli emasman, chunki bittasi ham baxt emas degansiz. Qisman baxtliman. Mana shunday javob bergansiz, barmoqlarni, mana shunday. Shukr qilish kerak. Men albatta baxtli insonman, qisman baxtman va har bir inson uchun baxt tushunchasi umuman har xil. Masalan, men bilasizlar, birinchi kasbim bu yuridik kasb bo'lganligi uchun yuristlarning o'rtasida butun dunyoda hamisha baxt bo'lgan Portugaliya davlat konstitutsiyasida bitta bir modda bor. Har bir fuqaro baxt huquqiga ega. Va biz bu narsani yuridik tomondan noto'g'ri deb o'ylardik, chunki baxt tushunchasi umuman har xilda. Har bir inson uchun. To'g'ri. Shuning uchun ham bu yerda, demak, o'zim subyektiv fikrim bor. O'sha baxt degani bu 3ta asosiy tushuncha. Birinchisi bu ota-onangizni yoningizda bo'lib, o'sha tirikligi. Bu eng katta baxt. Ikkinchisi bu ularni sog'lig'i. Chunki agarda ular yoningizda bo'lsa, yoki ular kasal bo'lsa, behush yotgan bo'lsa, bu baxt emas. Va uchinchisi siz sog'lig'ingiz. Mana shu 3 narsa bo'lsa, qolgan hamma narsani menimcha qisi bo'ladi. Qarang, farzandlar, ayolim yo'qda faqat ota-ona va o'zim. Endi qarang, agarda men sog'lom bo'lsam, mana farzandlarim ham, mana turmush o'rtog'im ham hammamiz birgalikda baxtli bo'lamiz. Chunki bu o'sha 3-chi punkt ichiga kirib ketadigan podpunktlar. Hozir mana mavzuga doir savolim bor. Mana sayohatlarga borasiz, 50 dan ortiq mamlakatlar, 52 ta. 52 ta, o'xo. 53-chisi qayerga reja qilinyapti?
bilasizmi, Yogan Gyotani yaxshi gap bo'lgan, ya'ni Germaniya filosofi. Agarda Xudoni kuldirmoqchi bo'lsang, unga o'z rejalaringni aytib ber deydi. Shuning uchun kelinglar, rejalarimni sizga aytib turaman. Ha. Siz uchun va barcha obunachilarim uchun ijtimoiy tarmoqlarda bu surpriz bo'ladi. Mana shu sayohatlarga borasiz-ku, hozir o'zingiz bitta o'zingiz borasizmi yoki oilangiz bilan birgalikda borasizmi? Har xil. Masalan, bu safar Alyaskaga borganda oilaviy bordik. Maza qilib 2 hafta davomida oila bilan shu Alyaskada tabiat qo'ynida haqiqiy saqlanib qolingan va bir bilasizlar, tabiatda bir qo'rqinchli bir mahluq bor-da, tabiatni yo'q qilayotgan. Buni nomi odam, insonda, insonda endi o'sha o'sha inson yo'qqa yetib bormoqchi-da hali. O shuning uchun u hech bo'lmasa yetib bormagan joyini hech bo'lmasa ulgurib, albat ko'rib, maza qilib kelik. Chunki Alyaska bu nafaqatgina juda bir chiroyli tabiat, u yerda 3 millionta ko'l bor. 3 millionta? Ha, va bir-biridan chiroyli. Va shunaqa joylarga masalan oilaviy. Ba'zida xizmat safari bo'ladi. Masalan, bundan oldin Miami'ga borib keldim. U yerda o'sha samolyot haydagarim agar ko'rgan bo'lsangiz, imtihon topshirgani bordi. Chunki o'sha samolyot haydash uchun kichik samolyot haydash uchun maxsus imtihonlar topshiradi, xuddi provaga o'xshagan. Shuning uchun agarda yiqilib qolsam imtihondan oilangiz bor sizda? Ha, guvohnoma ham bor, gunohnoma ham bor, hammasi bor. Va o'sha yerda demak agarda topshira olmasam, endi u yerda bilasiz-ku, tanish bilish juda qiyin masala. Imtihon ota olmasam keyin oila a'zolarim xafa bo'lib qolishmasin deb atayin o'sha oila a'zolarim olmadim. Keyin qarasam imtihonni o'tgandan keyin telefon qilib tabriklashishim mumkin deb aytdi. Ha, tabriklaymiz. Lekin siz tabriklaylik. Tabriklaymiz imtihonni o'tganingiz bilan. Sizga ham nasib qilsin oddiy prova topshirib olish. Hozircha haydovchilik guvohnomasi yo'qmi hozircha? Yo'q. Unda omad tartilab qolaman sizga. Rahmat. Hozir sizda haydovchilik guvohnomasi, uchuvchilik guvohnomasi, yana qanaqa guvohnoma bor? Guvohnoma dedilar. Yo'q, ko'ramiz endi hali reja. Ha, yo'q, bu Amerika Qo'shma Shtatlarining parashyutistlar assotsiatsiyasining a'zosiman. Shuning uchun endi 50 marotaba sakraganingizdan keyin mana shunday assotsiatsiyaga siz ham a'zo bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun Dilshodaxon, nima qilasiz siz haydovchilik guvohnomasini? Ketdik, parashyutda sakraymiz. 50 marta tashlasiz. Yo, tomdan emas. Faqatgina 5 kilometrli tepalikdan qolasiz. Maza qilasiz. Yo, uyoqli bo'ladi? Yo, uyoqli. Endi boyiga savolimizga to'xtalib o'tamiz. Amerikaga qanday borsak bo'ladi? Faqatgina samolyot orqali. Instagramda rosa sizni lekin qolingizga qo'yishmagan. Qiziqib ham yozishganda. Istoriya qo'ygansiz, har bittasini belgilab, direktlariga yozishgan yurtdoshlarimizni Amerikaga qanday borsam bo'ladi, screenshot qilib, hammasini o'zlarining storieslariga joylagan. Kimdir meni ham qo'yarmikanlar deb qiziqib ham yozishgan. Yo'q, men hayronman, meni ham qo'yarmikan. Albatta qo'yaman, lekin shundan keyin bu odamni men blok qilaman-ku. Shunisi ham nimagadir qiziq emas. Albatta. Men blok qilaman-a, demak. Siz yo'q, siz ukamsiz-ku, shuning uchun bu yog'i uchun tanish bo'lish kerak. Ajoyib. Men Instagram sahifangizni ko'rdim. Salom Farg'ona. Farg'ona meni ona yurtim. Shuning uchun qiziqdim. Men bu yerga nima uchun keldim? Qani odamlar sizlarni taxmininglar deb katta harflarda yozib qo'yibsiz. Nima uchun borgan edingiz ona yurtimga? Ha, keyin mana qarang, birinchi postni o'qib turib, ikkinchisini o'qib. Ikkinchisini o'qiganman. Salom o'zi Toshkent degan. Yo'q, o'sha qarang, Salom Farg'onaning o'rtasida va Salom Toshkentning o'rtasida eng asosiy 1,5 minutlik videoni ko'rmabsizlar, Dilshodaxon. Ko'rmadim, mana hozir. Qani ko'ringchi. Boshqatdan etayman o'zim. AQShning 40-chi prezidenti Ronald Reaganning yaxshi gap bo'lgan Trust but Verify tarjimasi ishon, lekin qaytadan tekshir. Biz sizga ishonamiz, lekin qaytadan tekshiramiz. Demak, qanaqa ekan? Nima? Salom Farg'ona va ko'rishguncha Farg'onaning o'rtasida. Mana yordam beryapman. Ha, ha, ha. Yordam interaktiv o'yinga o'tkazamizmi? Ikkalasining o'rtasida. Bir minut. Ha, albatta. Bu joni duosi. Jonlardan duolishga bordim. Ha, o'qidim. Mana bu jonimni duosini olgandan so'ng degansiz. Bo'ldi. Yo'q. O'shanga borganlar. O'sha duoga. Siz qayerliksiz aslo? Juda ham yaxshi savol berdingiz. Demak, mana oyijonim Farg'onadan. Dadajonim Toshkentdan. Demak, o'zim esa Perevaldan. Yo'lchivoy qo'yish kerak ekan dasmi? Men yo'lchivoy o'zi ikkinchi ism yo'lchivoy deb qo'yish kerak edi, chunki butun hayotim yo'lda o'tib ketyapti. Shuning uchun ham Nyu-Yorkni aeroporti, bu Jon Fitzgerald Kennedy nomidagi aeroport, dunyodagi eng katta aeroportlardan biri. Ushbu aeroportni styuardessalari va xodimlari meni tanib qolib, ismim bilan murojaat qilishayotgan bo'lsa. Demak, yo'lda ko'p yuramanmi? Ko'p yuraman. Demak, ismim bemalol yo'lchivoy deb qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi. Yo'lchivoy. Boshqordiga o'xshagan ism ekan. Ya, endi safar o'xshab ketadi. Hozirda nechta tilda gapira olasiz? Nechta til bilish masalasida shunaqa narsa borki, atayin hisoblamayapman, bilasizmi? Nimaga? Atayin hisoblamayapman. Nimaga?
barakasi qochib qolmasin deyman da. Nega qiziqdi? Men ham 4 tilni bilaman. Qani marhamat. Ingliz tili, rus tili, ingliz, rus tili, o'zbek tili 3 ta ekan. Ustozim ingliz tilida biror bir so'z ayt dedilar. Guten Tag dedim. Bu nemis tili ko'di dedilar. Demak, 4 ta tilni ham bilar ekanman. Juda yaxshi. Hozir Otabek aka, bugungi kunda yurtimizda ijodiy imtihonlar boshlangan. O'zimizning kasbdoshlarimiz, bo'lajak kasbdoshlarimiz jurnalistika yo'nalishiga, san'at institutlariga topshirishyapti. Va ayni daqiqalarda hozir hamkasbimiz Hayotbek Choriyev jonli efirda reportajga chiqib ketganlar. Hozir ular bilan bog'lanishga imkon qadar harakat qilamiz. Ana bog'landik. Voy, bu san'at va madaniyat institutimi? Yo'q, bu Milliy universitet. O'zbekiston davlat milliy universiteti. Hayotbek, eshitilyaptimi? Bu bola menimcha efirda. Assalomu alaykum, Umarbek. Yaxshimisiz? Dilshoda, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Salom, salom. Eshitilyapti, eshitilyapti. Yaxshimisizlar? Boshlangan kun barchangizga xayrli bo'lsin. Ayni daqiqalarda biz Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetidamiz. Boisi bir necha kun avval yurtimizdagi ba'zi bir universitetlarda ijodiy imtihonlar boshlangan edi. Xuddi mana shunday ijodiy imtihonlar esa bugun O'zbekiston Milliy universitetida start oldi. Ko'rayotganingizdek, imtihonga kirish jarayonlari boshlangan. Hozir esa universitetdagi mas'ul xodimlardan ushbu ijodiy imtihon bo'yicha qisqacha ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar yaxshi. İcadi imtihonlar to'g'risida qisqacha ma'lumot bersangiz, qay tartibda bo'layapti? Mana bugun O'zbekiston Milliy universitetida kasbiy ijodiy imtihonlarning 2-chi kuni, kecha 1-chi kun yakunlandi muvaffaqiyat. Bugun mana 2-chi kun, juda talabalar, bo'lajak talabalarni, hozirgi ayni vaqtdagi abituriyentlarning kayfiyati a'lo. Chunki hozirgidek davrdagidek hech bir abituriyentga shart-sharoit yaratilmagan. Mana oldilari bo'ladigan bo'lsa, qiyinchilik, issiq sharoitlarni hisobga olib, ota-onalar uchun alohida joylar hozirlangan, abituriyentlar uchun alohida komfort sharoitlar. Bunday sharoitda imtihon topshirib o'qish bu baxt-ku. Endi bitta narsaga to'xtalishim kerak. Boshqa universitetlarda ijodiy imtihonlar ikki tartibga bo'lingan. Birinchisi og'zaki, ikkinchisi esa insho tartibida bo'lyapti. Bu O'zbekiston Milliy universitetida qanday tartibda amalga oshirilyapti? Milliy universitetda bevosita jurnalistika ixtisosligi o'sha ta'lim yo'nalishlari bo'yicha imtihonlarni boshqa oliy ta'lim muassasalaridan farqli ravishda ikkiga bo'lingandi. Ikki qism, ya'ni og'zaki suhbat 31 ballik mezonda va yozmasi 62 ballik mezonda baholanadi. Yozma shakl boshqa yo'nalishlarimizdan, ya'ni turdosh oliy ta'lim muassasasining farqli jihati diktant tanlangan. Ko'pchilikda savol bo'lyapti. Nima uchun ijodiy imtihonga aynan insho yoki essay emas, diktant degan savol qo'yilyapti. Diktantning olinishidan sabab birinchidan eng birinchi masala davlatimiz rahbari tomonidan bot-bot ta'kidlanayotgan korrupsiyaga qarshi kurash, xususan uning aniq mezonlari bor. Diktantning tekshirib olish, ya'ni yozma savodxonlik darajasini aniqlashdagi ijodiy imtihonning bir qismida baholashmi? Shu ma'noda diktant tanlangan. İkinci kısım ağzaki. Şunindek bitti narsa var ki, yaşları psikologiyasını hesabke olgan halde, aynen ağzaki suhbat imtihalları başka binada, yazma imtihalları başka binada ve umumman başkaca muhutta alın yaptı. Sebep ki, yaşlar psikologiyası bir cahide köp oturuşka taqat kalalmaydı, yengelikke intil uçan. Misal üçün ağzaki ravişte bir cahide imtihan tapışırsa, ikinci cahide sport kompleksi, davlat şu test merkezine tamamen cihazlengen hanelerde, kondisyonerlerin aldı. Bu ise balalarga, abiturentlerge, o'zini qulay his qilishi, fikrini erkin ifodalashi va savodxonligini tekshirish imkoniyatini yaratadi. Hozir qaysi yo'nalish bo'yicha imtihon olinyapti shuni? Hozir bevosita bugun 2-chi kunda jurnalistika yo'nalishining jurnalistika bosma ommaviy axborot vositalari jurnalistikasi yo'nalishida kasbiy ijodiy imtihonlar boshlanish arafasida turibdi. Shuningdek, kecha aynan ya'ni bugungi kunda yoshlar o'rtasi urfga kirgan, bir joyga borish kerak, lekin hujjatsiz boradigan abituriyentlarga ham qo'shimcha imkoniyatlar yaratib berilgan. Xususan, imtihonga deylik talaba kelyapti, hech qanday shaxsini tasdiqlovchi hujjati yo'q, imtihon biz uchun bayram degan kayfiyatda. Ularga ham albatta, ya'ni inson qadrini ulug'lash, ularga sharoit yaratish ma'nosida bir yilligini ariza olinib, bugun yana kirishga imkoniyat beriladi. Bu albatta hammasi inson manfaatlari, inson qadrini ulug'lash maqsadida qilinayotgan ishlar. Rahmat kattakon ma'lumotlar uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, hozir biz imtihon bo'layotgan joyga kirishga harakat qilamiz. Qani ketdik. Iloji boricha shovqin qilmasdan harakat qilamiz. Menimcha ijodiy imtihonlar boshlangan shekilli, sekin kelamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rayotganingizdek, ushbu xonada ijodiy imtihonlar boshlanganida bir necha daqiqalardan so'ng yuqorida ta'kidlab o'tilgan og'zaki suhbatlar ham amalga oshiriladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlar qanday? Yaxshi, rahmat. A'lo darajada. Tayyorgarlik jarayonlari qanday bo'lyapti? Yaxshi, hammasi
o'zimiz kutganimizdek bo'lyapti, reja qilganimizdek. Ijodiy imtihonlar ham shaffof tarzda o'tishi aytilyapti. Shu darajada bo'lsa hammasi yaxshi hali. Qaysi yo'nalishga topshirdingiz? Bosma ommaviy axborot vositalari. Bu yo'nalish bo'yicha tushunchangiz bor, demak? Misol uchun qanaqa gazetalarni bilasiz? Bosma ommaviy axborot vositalari. O'zbekistondagi birinchi gazeta 1906-yilda Ismoil Obidov tomonidan Taraqqiy nomi bilan chop etilgan. Hozirgi kunda esa yuzlab, balki 200 dan ortiq tuman, viloyat va respublika gazetalari chop etiladi. Bular orasida Mushtum, Taraqqiy, Xurshid gazetalari birinchi o'rinda turadi. Rahmat kattakon. Sizga ijodiy imtihonlarda omad va muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Hurmatli televizor tomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt ham chegaralangan. Mana shu joyda reportajimizni tugatamiz va yana qayta aloqa bo'ladigan bo'lsak, biz sizlarga aloqaga chiqishga harakat qilamiz. Studiya rahmat barchaga. Rahmat, rahmat Hayotbek. O'quvchilarga, talabalarga, bo'lajak talabalarga omad tilab qolamiz. O'ylagan niyatlariga kirib ketsinlar. Kirib ketsinlarmi? O'ylagan niyatlariga. Endi yetgandan keyin kirib ketadi-da. O'ylagan niyatlaringizga yetinglar. Abituriyentlar, talaba bo'lishingizga tilakdoshman. Talaba bo'lib, mazza qilib meni chirib yuringlar, deyman. Yo, o'qinglar haqiqatan va eng asosiysi, eng katta muammo bilasizmi, nima deb o'ylayman men ta'limda? Ba'zi bir talabalar faqatgina abituriyent bo'lgan paytda o'qiydi xolos. Talaba bo'lgandan keyin nimagadir o'qimaydi. Haqiqat. Qanday sizlar abituriyentlik davrida o'qiyotgan bo'lsanglar, aynan mana shu shijoat bilan 4 yil davomida o'qisanglar mana shunda bo'lasizlar. Hozir kichkinagina bir pauza qilamiz. Men biroz avval siz kelmasizdan oldin tomoshabinlarimizga savol bergandim va hamkorlarimiz Asaxiy Books'dan sovg'a kiritish qo'lga kiritish imkoniyatlari bor. Qanday yaxshi. Savol shundan iboratki, yana bir bor eslatib o'taman, avtomobilni qaysi ehtiyot qismini ayol kishi o'ylab topgan? Bilasizmi siz? Siz bilasizmi? Endi hozirga aytib qo'yadigan bo'lsam, qanaqa keng savol olaman Asaxiydan? Sizga alohida sovg'a bor. Ha, yo, bu yoqda. Siz olgan sovg'ani, bu yoqda tanish bilishlik bo'lmasin. Mayli, biz tomoshabinlarimiz bilasiz. Siz olgan kitobni tomoshabinlarimiz ham olishadi. Siz qanaqa kitob olsangiz, yurtdoshi uki to'g'ri topgan odam ham xuddi shu tizdagi kitob yutib oladi. Juda yaxshi. Yaxshi deb o'ylanglar va javoblarni yuboringlar. Demak, siz javobni bilasiz. To'g'risi, bu kitobni qo'lga olish bir boshqacha og'ir ekan. 2,5 kilo. 2,5 kilo. A, qachon bilim yengil bo'lgan? Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv. Haqiqatan ham bir juda ham ajoyib kitob. Faqat narxi soat qimmatroq. Yo, yo, demak narxi bu yerdagi bilimlarga yarasha, chunki 3 ta tilda yozilgan. Ona tilimiz o'zbek tilida, rus tilida va ingliz tilida. Va kim agar kitob yozgan bo'lsa va mana hozir ko'rib turgan bo'lsa, juda ham yaxshi biladiki, qanchalar bu jarayon o'nroq qilishdi, demak. Hozir ular bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Tanishib olamiz. Yaxshilar telekanali yaxshi kun dasturiga qo'ng'iroq qildingiz. Biz savol bergandik, javobini aytib o'tsangiz kifoya. Men Jamshid, Toshkent viloyatidanman. Ho'p. Men taxminimcha final, qayrilish finali. Parad final. Qayrilish finali? Nimasi? Final bo'ladi-ku, final. Final. Bardachok deydi o'zimizda, to'g'rimi? Boshkentda tanlar yo'q, final. Menimcha. Signali, signali. Signal. Voy. Hatto kitobim hayron qoldim javobingizdan. Yo'q, kitob tushib ketgandan ma'lumki, noto'g'ri javob berdingiz. Afsuski, xayrlashamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Jonli efirda. Biz to'g'ri javoblar berilib, bo'lsa kitobim yana birontasi tushib ketadi. Kitobni menga berib, bitta ko'ray. Bo'ldi. Mana shu kitobni 3 xil tilda tarjima qilgansiz, chunki hozirda haqiqatda kitoblarni tarjima qilishda ham katta pul kerak bo'ladi. Uni tarjima qilish o'zi emas, buni bir to'la ham nechta qilib qo'yibdi. O'shaning uchun bu og'ir. Vay, qo'l qoldim. 2,5 kiloli kitob men hali qo'limga ko'tarmaganman. Endi bu kitobda agar biroz aytib o'tadigan bo'lsa, nima to'g'risida? Demak, oxirgi 18 yil davomida bundan oldin bir aytib o'tgan 52 ta davlatlarda dunyoni juda ham qiziqarli insonlar bilan ko'rishish menga nasib qilgan. Nafaqatgina mashhur deylik, o'sha ko'plab kinoaktyorlar, o'sha deylik Harry Potter kinosidan ko'plab o'sha aktyor-aktrisalarmi, balkim juda mashhur deylik kompozitorlar, masalan Ennio Morricone o'z vaqtida o'sha Spru teleserialiga qo'shiq yozgan, qolaversa Однажды в Америке, Однажды в Мексике kinolariga musiqa yozgan va ikkita Oscar qo'lga kiritgan, qolaversa dunyoning eng mashhur illyuzionisti David Copperfield. Mana shunaqa insonlar bilan ko'rishib, suhbatlashib, ulardan hayotiy saboqlar olgandim. Mana shu hayotiy saboqlarni mana shu kitobda yozdim. Nega aynan 100 ta, lekin siz 268 ta odam bilan uchrashgansiz. Hozirgi kun
endi 100 tane men 2 milyon diyorum. Bir zat bir saksı saksına. Şuna kabul gene. Endi 100 tane 2 milyon gen bolsam, eğer 268 de bu gen bolsa, hali geçe yazmış gen bolardım. Etkençe. Janubi Koreyaga borganingizda YouTube kanalingizni o'sha ko'rdim. O'zim haqimda ham kitob yozaman dedingiz, biografiya haqida. Endi hayotingiz va ijodingiz. Bu narsa hali, lekin qarang. Hozir emas albatta, chunki hali yana ko'p tajriba ko'rish kerak, dunyo ko'rish kerak, hali ko'p odam o'zini ustida ishlash kerak. Chunki men bilasizmi, nimadan xijolat bo'laman? O'sha o'zim haqimda agar o'sha avtobiografik kitob yozadigan bo'lsam, nafaqatgina o'sha kitobni o'zi balki o'zim ham qiziqarli bo'lishim kerak. Chunki Vatslav Budzinski degan odam bo'lgan, u shunday degan. Eng achinarlisi bu qiziqarli, demak, kitob yozgan-ku, lekin o'zi mijg'ov inson. Agar demak, mana shu kitobni muallifi mijg'ov inson bo'lsa, bu juda ham achinarli holat. Shuning uchun men mijg'ov bo'lgim kelmayapti va ham kitobim qiziqarli bo'lishi kerak. Ham o'zim ham qiziqarli bo'lishim kerak. Zo'rsiz aka. Iqtiboslar qiroli deyshada endi. Ba'zi bir mishmishlarga qarayman. Ha, yana bir mishmish bor. Hozir unga ham bir to'xtalib o'taman. Siz Mirzabek Xolmedovni qaynukasi ekansiz. To'g'rimi? Deyarli to'g'ri. Biz qarindoshchilik bor. Yo'q, qanday aytsam ekan? Shu qanday aytsam ekan? Oilaviy do'st. Oilaviy do'st. Oilaviy do'st. Qanda oilaviy qarindoshchilik rishtalari yo'q. Afsuski yo'q, lekin bugun borib shu xotin to'g'ilaymiz. Kelamiz ham da, hali barmoqlarimiz ham da qon chiqadi, shunday qilib ushlab kelamiz. Men qondoshman. Endi qondosh bo'lamiz bugundan boshlab. Biz aka, bugun ko'rishamiz. Albatta. Otabek Mahkamov. Demak, nima dedingiz? Iqtiboslar. Iqtiboslar qiroli deb atashadi va hozir aforizm buschasiga, aforizm. O'zi bitta sirni aytib qo'yishligi, iqtiboslarni vaqtida keltirish uchun o'sha mavzuga yarasha, o'sha mavzu muhokama qilinayotgan paytda menda o'sha paytda shundoqqina keladi. Qara qilib kelib qolganimni men hattoki tushuntirib ham beraman. Inglizchasida hattoki sizda keladi, ruschasidagi inglizchada men aytib ketyapsiz-ku. Agarda odam o'zini ustida ishlamasa, u ko'p narsaga ulgurmasligi mumkin. Agar ulgurmaydigan bo'lsa, demak u odam baxtsiz bo'ladi. Bu borada rus shoirasi Marina Tsvetayeva shunday degandi. Uspex это успеть. Ya'ni ulgurmoq bu muvaffaqiyat. Ana sizga iqtibos, mana sizga iqtibos. Oldin ilgari yoshlar telekanalida ham faoliyat olib borgansiz. Qanaqa qumsiz, qanaqa esiz o'sha paytlar? Dahshat bilan eslayman. Nimaga endi dahshat? Bu paytda tajribam yetarlicha bo'lmagan. Odam hech qachon tayyor mutaxassis bo'lib osmondan tushmaydi. Pishish kerak. Men o'sha paytda pishmaganman deb o'ylayman. Va muvaffaqiyatga odam hamisha tayyor bo'lishi kerak. Qolaversa orzusini amalga oshishiga ham odam tayyor bo'lishi kerak. Chunki masalan, siz orzu qilasiz, birorta o'zingiz hurmat qiladigan kinoaktyor bilan uchrashishni. Mana orzularimdan biri bu uyda yolg'iz qolgan kinosi bor-ku, Kevin McAllister, Macaulay Culkin aktyor, o'sha bilan uchrashishdi. Xo'p, uchrashdim. Keyin men gaplashaman u bilan. Ya'ni faqat salom xayrmi? Ya'ni shuning uchun ham odam hamisha orzusiga tayyorgarlik qilish kerak. Qolaversa muvaffaqiyatiga ham tayyorgarlik qilish kerak. Xudo mana shu imkoniyatni bergandan keyin undan unumli tarzda foydalanish uchun. Ajoyib. Otabek aka, uchrashasiz. Qanaqa qilib uchrasiz sizlar bilan? Amerika qanaqa qilib qiziqib ketyapti? Yo, mana. Biz shu yerda bo'lib turib, masalan, siz bilan zo'rg'a uchrashdik. Siz bilan zo'rg'a ko'rishdik, masalan. Yo, zo'rg'a emas. Bitta sevgingizga keldim. Yo, endi. Yo, men shaxsanchi sizni katta tadbir bo'lganda ko'rganman-da. Menga siz o'zingizni pejingingizni ilingan edingiz. Kirib chiqish qiyin bo'lgan. 2022-yil sentyabr oyida kino taqdimot bo'lganida siz menga o'zingizni pejingizni qizg'anmay ilingan. Abijikim degan. Chunki kirib chiqish qiyin bo'lgan. Men manikini oling degan. O'shanda bitta sizni bo'yingizni ko'rib, tepada havo qanaqa deb. Endi bizning qarindoshlar hamma shunga baland. Men tog'am 2 metr 5 santimetr. Bo'shliqqa balamiz. Ko'z tegmasin, zo'r. Qarang, Otabek aka, siz ustoz desam bo'ladimi? Chunki siz ustoz darajasidan ham o'tgansiz. Ustoz Otabek ustoz. Endi g'oyibona ustozingiz bo'lsam kerak, chunki hozircha sizga dars bermadim-ku, lekin nega ko'p narsani berdingiz hozir menga? Juda ko'p. Albatta. Shu yerda o'tirganingiz o'zini dars berib qo'yapsiz hozirda. Masalnavislikka qiziqishingiz qanday? Voy, bilasizmi, maza qilib tinglashim mumkin, maza qilib tomosha qilishim mumkin, lekin afsuski o'zim shug'ullanmaganman. Masalnavis, masallar o'qib, masallarni ijro qilgan insonlarni ko'rganmisiz? Ha, bu siz. Bittasi sizmi? Ko'rganmisiz? Hozir menchi yangisi bor-a? Albatta, jonli tarzda. Faqat tushib ketmasa bo'ladi. Agarda haqiqatdan tomoshabinlarimizga ham yoqib, hozir juda ham zo'r feedbacklar bo'lsa, demak,
Mana shu kitobdan sizga sovg'a qilishga tayyorman. Shunda. Buni menga bermang. Yo, bu sizniki, lekin bularga alohida. Qani? Xo'sh. Cho'chqa. Bu sizmi? Oybek tarjimasi. Katta qari dub daraxtining tagida ochkuz cho'chqa yong'oqlarni massa qilib yeb oshadi. Yeb to'ydi, ham uxladi soyada, keyin o'zicha bitta yomon ish boshladi. Tumshug'i bilan qazir daraxt ildizin. Bu topdagi qarg'a cho'chqaga gapirar. Hay, cho'chqajon, bu ishlaring daraxtga ko'p zarar. Agar daraxt ildizin kavlasang, daraxt quriydi. Nega nima? Qursa qurar. Umuman yo'q ishim. Bu daraxtning nima g'amin kim yeydi? Menga nima bu? Qurib bitsa ham ishim yo'q. Menga faqat unichi yong'oqlari kerakdir. Ularni men yeb semiraman har dam. Nonkor cho'chqa dedi daraxt shu zamon. Agar tumshug'ingni ko'tarsang edi yuqori. Ay. Bular eding, ay. Barcha yong'oqlarim bari pishib yetar. Hammasi begumon. Yovuz, johil inson ana shunday bo'ladi. Ilmu fanni, ma'rifatni doim so'kadi. Doim qo'l sirtar barcha ilmiy asardan bilmaydiki, yeganin u mevalaridan. Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartiradi kinosida shunday sitata bor edi. Texnika mujizalarini ko'rganmiz, ammo bunaqasini hali yo'q. Yo'q. Men bunaqasini juda ko'p ijro qilganman. Aynan shunisini ko'rmay qolgan ekanmiz, juda ham zo'r. Ha, chunki har bitta dasturga iloji boricha yangi masal tayyorlashga harakat qilaman. Hozir men bu yerdaman. Jarayonlar qizg'in ketyapti va final bosqichiga yetib keldi. Bo'ldi, menimcha Baxtiyor aka. Tugadi. Ozroq qilib chidingizmi? Demak, ko'rsatsak bo'ladi natijalarni sekingina. Sizlar bir yuringda ortib beringlar, keyin men ko'rsatiraman. Agar uncha yaxshi chizmagan bo'lsangiz, men maddan qochib qolishim mumkin. Zo'r, yo'q. Aniq kayfiyatingiz ko'tariladi. Tayyormisizlar? Demak, sekin olsak ham bo'ladi. Kayfiyatim ko'tariladi, deyapti. Ha, anaqari, bilasiz. Qadrli yurtdoshlar, yaxshi kun dasturini ko'rayotgan azizlar, Baxtiyor akamiz tomonidan ajoyib san'at asari qandaydir ko'rinyapti-da. Xo'sh, tayyormisiz? Tayyormiz. Deyladi-yu. Kutgandik, biroz bu yoqqa siljing. Bu yoqqa suring. Marhamat. Ana. Ozon qipsizibdilar. Qoyil, ha, ozon qipsiz. Rahmat. Voy, meni qayerga? Menga yaxshi bir sifatda bo'ladi. Samolyot uchib ketyapmiz. Qayerga ketyapmiz? Amerikaga qarab. Kiyimlarimizga chiqib. Mana ozita pa turibdi, voy, kechirasiz. Ozodlik haykali turibdi. Zo'r chiqibdi lekin, zo'r. Gap yo'q. Bu rasmni o'zim bilan olib ketsa bo'ladimi Nyu-Yorkka? Mayli, sizga beramiz. Qaranglar, tishlarim. Bizdan esdalik bo'ladi. Zo'r. Katta rahmat, gap yo'q. Juda ham Baxtiyorga rahmat, kattakon sizga rahmat. Xo'p, buni demak, hozircha bu yerga qo'yib turamiz. Zo'r. Sizga bizni ko'rsatuvimiz dasturimiz nomidan sovg'a bo'ladi. Zo'r, karikatura. Baxtiyor aka, sizga kattakon rahmat va mana shu arzimagan bo'lsa-da kichik bir sovg'ani albatta sizga ilindik. Rahmat katta ko'p. Yana bir sovg'amiz hamkorlarimiz As-Sahi Books'dan bugungi dasturimiz mehmoni Otabek Mahkamovga. Siz yaxshi ko'rgan kitob, men aniq bilaman. Taxmin qilib ko'rasizmi? Del Carnegie. Yo'q, undan ham yaxshi ko'radigan kitobingiz bor. Bu sizni tug'ilgan yilingizga. George Orwell. 1984. Mana shu kitobni hamkorlarimiz sizga. Men aytdim, Otabek Mahkamov keladilar, maxsus bir kitob bering, chunki ular juda ham ko'p kitob o'qiganlar dedi. O'zbek tilida o'qimagandim. O'qimaganmida, rus tilida, fransuz tilida o'qigandim, lekin hali o'zbek tilida o'qimagandim. As-Sahi Books'ga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Bilasizlarmi, kitobni ularni biz
tadbirkorlar deb ayta olmaymiz mana shu asaxiyni. Bular o'z millatini rivojlanishiga katta hissa qo'shayotgan insonlar. Chunki kitob sotib, menimcha pul qila olmaysiz-da. Lekin bularda mana shu maqsad borki, yoshlarimizni kitobxonlikka qiziqishini uyg'otish va tobora mana shu demak qiziqishni rivojlantirish uchun sizlarga katta rahmat do'stlar. Rahmat kattakon. Otabek Mahkamovni ham aynan mana shu kitoblarni Assaxiy do'konlardan sotib olishingiz mumkin. Azizlar, negadir bugungi savolimizga javob topa olmadik, lekin albatta keyingisida yana harakat qilamiz va aynan mana shu kitobni qo'lga kiritishingiz mumkin. Savolni yana bir bor eslatib o'taman, uyda o'ylashingiz uchun ayol kishi avtomobilni qaysi ehtiyot qismini o'zi ixtiro qilgan va ayni daqiqalarda bizga berilgan vaqt o'z poyoniga yetyapti. Otabek aka, sizga kattakon rahmat. Otabek akaning shaxsiy o'zini tilaklari bo'lsa yurtdoshlarimizga, oila a'zolariga salomlari bo'lsa, bemalol yo'llab qolishingiz mumkin jonli efir. Katta rahmat sizga ekan. Ha, lekin mana mashina masalasida aytdingiz va ayol kishilar aytdingiz, men xayolga shu narsa keldi. Bilasizmi, ba'zi bir ayol kishilar aynan mashinadan rulga o'tirganda ular xuddi Gollivud kino yulduzlariga o'xshashadi. Chunki ularni hamma ko'radi. Ular esa deyarli hech kim ko'rishmaydi. Shuning uchun hurmatli ayollarimiz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar borsizlar, biz bor. Ana. Xayr, yurtdoshlar, sog' salomat bo'linglar. Sizlar salomat bo'ling, yaxshi kunlarda ko'rishish nasib qilsin. Omon bo'linglar.